Assalomu alaykum, xayrli kun barcha-barchaga. Janubiy Koreyada Suwon World Cup stadionida O'zbekiston va Kostarika O'zbekiston milliy terma jamoasi bugungi uchrashuvda oq rangli formada harakat qiladi. Kostarikani ko'rib turibsiz, qizil rangli formada maydonga tushgan Suwon World Cup Stadium bu o'sha mashhur 2002-yildagi jahon chempionatini o'zida qabul qilgan stadionlardan biri. Bu yerda 44 ming muxlis o'yinni kuzata oladi. Endi bugun xalqaro o'rtoqlik o'yini, buning ustiga Koreya o'ynamayapti, shuning uchun stadion to'lmagan. Biroq Koreya ana shu fidoilik uchun Koreyadagi hamyurtlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Team foto, jamoaviy foto. Omad tilaymiz. Birinchi o'yinda mana shu yig'in davomida Kamerun terma jamoasiga qarshi O'zbekiston juda zo'r ishtirok etdi. Rika, bu umuman boshqacha futbol. Shimoliy amerikaliklar bilasiz, endi bar o'sha Amerika murabbiyi ham ancha qiziqarli fikrlar bildirdi o'sha uchrashuvdan keyin va ketdi, mana start berildi o'yinga. Omad tilaymiz jamoamizga. Bugungi referi Kim Dayong, Koreya tabiiyki hamma yordamchilari ham mezbon hakamlar Yun siz bilan birgalikda to'xtalib, muhokama qilib olamiz. O'zbekiston terma jamoasi tarkibi darvozada 1-raqamda O'tkir Yusupov, 3-Hoja Akbar Alijonov, 13-raqamda Sherzod Nasrullayev, 15-Umar Eshmurodov, 23-raqamda Husniddin Aliqulov, 7-Otabek Shukurov, 8-Hojimat Erkinov, 9-raqamda Odil Hamrobekov, 17-Sardor Sobirxo'jayev, 19-Azizbek Turg'unboyev, 14-raqamda jamoa sardori Eldor Shomurodov, bosh murabbiy Srechko Katanets. 25-martdan beri faqat g'alabalar. Hozir xavfli vaziyat, O'tkir Yusupov ancha qiyinchilik bilan mana bo'lib o'ynayapti. CONCACAF vakillari yaxshi hujum yuzaga kelishi mumkin agar Turg'unboyev uzatmani aniq ijro etsa. Uzatmasi ani kutib oladiganlar qo'li bilan o'ynaydi. Masofa uzoq, uzatmani ijro etadi. Shukurov tomon. Shukurovning ortidan uchib chiqdi Husniddin olib ishlashga material bor bu yerda deb aytgan edi. Mana endi 1 yil o'tdi. O'sha ishlov berilgan material. Yaxshi pas, Shomurodov qochib ketish imkoniyati bor jarima maydonchasida. Shomurodov zarbi, gol! Burugul! O'zbekiston hisobda oldinga chiqdi. Bitta pas. Biz assistentni ham yaxshilab aniqlab olamiz. Adashmaslik uchun mana. Mana bu yerda kurash. Hamrobekov shekilli, monitorda ham juda yaxshi ko'ringani yo'q. Eldorga ovqat bermasligingiz mumkin, lekin mana bunday pas berib tursangiz bo'ldi. Qochish uchun. Ana reaksiya. Katanets undan ham ko'ra ko'proq yonidagi tarjimoni Davron Ahmedov. Hozir yana xatoga yo'l qo'yishdi himoyachilar. Eldor Shomurodov birga bir vaziyatga tushib ketmoqda. Aldadi. Voy, alday olmadi. Yaxshi, Sobirxo'jayev, yaxshi, Otabek ketdi, Hojimat tezlashdi, Hojimat taqaldi, uzatdi. Boyev yaxshi uzatdi. Ichkarigami? Yo'q, yonidagi turgan sherigi bilan o'ynadi Otabek. Kombinatsiya uyushtirishdi futbolchilarimiz. Turg'unboyevning zarbasi kuchli.
intervyuda Costa Rica bosh murabbiyi Koreyalik Eldor Shomurodov qarshisida bitta himoyachi sheriklari ochilishini kutyapti. Eldor pas berishga qaror qildi Hojimat Erkinov hamda o'ylab hamma ichkariga kirib standart ijro etganda yanada xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin edi. Bunisi ham xavfli. Hammadan o'tib yuqoridan qaytarildi. Chal. Bo'ldi. Birinchi taym tugadi. Yaxshi, minimal farqu, lekin farq ko'proq bo'lishi mumkin edi agar Shomurod boy. Davom etamiz. Hujumchilar tomon to'pni yetkazishga harakat qildi. Zo'r o'ynadi. Mana bu yerda Shomurodov chiroyli tarzda harakat qildi. Otabek Shukurov Shomurodov ichkarida zarba! Ozgina do'ndi. Tashqi tomondan Ravelani ijro etish texnik jihatdan murakkab edi bu zarba. Ustiga ham daqiqa beryapti Mourinho, lekin shunda ham effektiv o'ynayapti. Zarba berish boryaptimi? Oybek Bozorov, Alijonov, pauza zo'r. Davomi, zarba davomi. O'zi markazda tomosha qilamiz. Yaxshi pas Shukurovdan zarba, rikoshet. Zo'r o'yin. Zarba. Aniqsa o'zgarishlardan keyin. Otabek Shukurov qanotga, Oybek Bozor bitta qoldi. Mana alda shuni. Alda Oybek. Uzoq masofadan zarba. Yo'ldoshev, Sayfiyev ko'tara oladi. Xususiyati bor Sayfiyevning ana shunday. Mazgavoy, Bozorov, zo'r. Qoldi to'p maydonda. Ketdi Bozorov ichkariga yorib kirmoqda Oybek. Yaxshi pas Sergeyev. Mazgavoy to'payib ketdi. Yana bir xavfli vaziyat va o'tkir. Ay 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 ay. Offside emasmi? Offside emas ekan. Yana bir marta tomosha qilaylik vaziyatni. Ha, O'tkir Yusupovning qo'lidan chiqib ketdi to'p. Mana o'zi qutqardi ham, qutqardi ham O'tkir Yusupov qiyin vaziyatda qarshisida paydo bo'ldi. Butun jamoa bo'lib menimcha jarima maydonchasi ichiga yetib kelishdi. Oxirgi daqiqalardagi konsentratsiya bo'yicha hali ishlashimiz kerak ekan. Hali ishlashimiz kerak, hali nima deydi, mukammal holatga keltirgani yo'q o'z jamoasini Katanits va mana shu oxirgi va bo'ldi, uchrashuv tugadi. Yutqazdik. Lekin kuchli jamoa Kosta Rika.